assalomu alaykum qadrli muxlislar siz nima desangiz ham inson qiziq mavjudot bunga isbot tariqasida sayyoramizdagi odamlar hayotidan yangi va yangi faktlarni keltirishimiz mumkin odamlarning xohlagan holatga moslashib ketishi unga ona tabiat ato etgan xislatdir va bu hali barchamiz nimaga qodirligimizni oxirigacha ochib bermagan holatda ushbu videoda yer yuzidagi dahshatli hayot kechiradigan 25 ta joyni ko'rishni taklif etamiz siz o'sha yerda yashay olarmidingiz birinchi sharq bekati antarktida bu yerda sovuqlik rekord darajada havoda deyarli namlik yo'q kislorod yetishmovchiligi juda ham sezilarli darajada shamolning o'rtacha tezligi o'n sakkiz kilometr soat polyar tun esa yarim yil davom etishi mumkin shu yerda yashovchi tadqiqotchilar ob havoga moslashishlari uchun bir necha oy kerak bo'ladi ular tomir tortishishlarni bosh og'riqlarini burundan qon ketishlarini va boshqalarni boshdan kechirishlariga kerak bo'ladi ikkinchi o'lim vodiysi aqsh g'arb yarim sharining eng issiq joyi lekin shu yerda ham fernas krik degan joyda kichik bir jamoa hayot kechiradi uchinchi oymakon rossiya ushbu joy sovuqning shimoliy qutbi deb nomlanishini aytib o'tishning o'zi yetarli to'rtinchi la oroya peru juda ham ifloslangan joy bu yerlarda yashaydigan bolalarning ko'pisi qo'rg'oshin bilan zaharlanishdan azob chekishadi 5 dallol efiopiya bu yerda yashovchilar <laughs> tashqi dunyo <laughs> bilan aloqa yo'qligidan <laughs> va 40 gradusdan past tushmaydigan haroratdan azob chekishadi 6 norilsk rossiya bu shahar o'zida past sibir haroratini va sanoat ifloslanishining juda baland darajasini birlashtirgan shahardir yettinchi matuo xitoy o'n ming kishi istiqomat qiladigan juda qiyin topiluvchan joy ushbu yerga yetib olish uchun bir hafta xavfli tog' yo'laklari bilan yurish kerak sakkizinchi muli farer orollari bu qishloqda to'rt kishi yashaydi ularga izolyatsiyani tabiiy resurslar yo'qligi va oldindan aytish qiyin bo'lgan havoga chidashga to'g'ri keladi to'qqizinchi mikhalaya hindiston dunyodagi eng nam joylardan biri va albatta musonlar ham ko'p xursand qilavermaydi o'ninchi kifuka kongo demokratik respublikasi ushbu qishloq yashovchilari juda ko'p sonli bo'ronlarga chidab yashaydi bir kilometr kvadratga bir yilda o'rtacha yigirma beshta chaqmoq urishiga to'g'ri keladi o'n birinchi filippindagi suzib yuruvchi uylar padjo ko'chmanchi xalqini yana suv lo'lilari deb ham atashadi ular okeanda suzib yuruvchi uylarda yashashadi 12 tristan da Cunha. ushbu orol shimoliy afrikadan 3000 ming kilometr uzoqlikda joylashgan bu yerliklar begonalarni yaxshi ko'rishmaydi 13-Barrow, barro aqsh alyaskadagi bu shaharcha o'zining uzun polyar tunlari va past haroratligi bilan tanish u shimoliy muz okeani qirg'oqlari bo'yida joylashgan 14 to'rtinchi sokotra yemen ushbu orolda qirq mingta odam yashashiga qaramasdan unda faqat ikkita yo'l bor umuman olganda bu joy izolyatsiyalangan o'n beshinchi pompe italiya hosildor yeri sababli mashhur vezuvi qiyaliklari haligacha odam yashasa bo'ladigan joy hisoblanadi ammo bu joy baribir ham xavflidir o'n oltinchi linfen xitoy ushbu shahar xitoyning ko'mir viloyatida joylashgan ushbu rasmdan hammasi ayon o'n yettinchi chernobil ukraina bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yilgi fojiali musibatdan keyin ham ba'zi odamlar ushbu begonalashgan maydonda yashab kelmoqdalar o'n sakkizinchi la linkonada peru mahalliy aholining o'ttiz mingtasi oltin makonlarida ishlab kelmoqdalar ularning ko'pisi simob bilan zaharlangan eng qizig'i bu odamlarga ish haqi berilmaydi oyiga bir marta ularga qo'llaridan kelguncha ruda olib chiqishlariga ruxsat beriladi mana shunaqa lotareya o'n to'qqizinchi minitsin xitoy ushbu maydon ikkita gullayotgan cho'l orasida joylashgan bo'lib vaqti kelib barcha hosildor yerlar qum ostida ko'milib ketadi lekin hozircha u yerda odamlar yashab kelmoqda yigirmanchi kuk avstraliya qachonlardir but emir yo'l bekati edi hozir bu yerda to'rtta odam istiqomat qiladi va ularga suv hamda ovqat keltirib berish zarur axir u yerda hech narsa o'smaydi yigirma birinchi pitgeren orollari bu yerga faqat kanoeda yetib kelish mumkin orollarda to'qqizta oila yashaydi bu esa deyarli ellik kishi degani yigirma ikkinchi kivu dengizi kongo ruanda demokratik respublikasi qirg'oqlarda 2 millionga yaqin odam yashaydi ammo u dengizda juda ko'p metan moddasi bor shu sababli odamlar katta xavf ostida bo'lishlari mumkin 23 uchinchi merabi tog'i indoneziya oxirgi besh yuz yil ichida vulqon oltmish martadan ziyod otilib chiqqan shunga qaramasdan ikki yuz ellik mingdan ortiq odam uning pastida yashab kelmoqdalar yigirma to'rtinchi verxoyansk rossiya avvallari bu joy surgun qilinganlar joyi edi hozir qutb doirasidan keyingi shaharda bir ming besh yuzta odam yashab kelmoqda yigirma beshinchi atakama cho'li chili peru yerning eng quruq cho'lida bir millionga yaqin inson istiqomat qiladi ularning ko'pgina qismi mis makonlarida ishlashadi qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling